og'izdan tinimsiz badboyhit keladi sababi nimada deb buxorolik qizimiz yozibdilar og'iz bo'shlig'idagi noxush hid oshqozon ichak yo'llaridagi muammolardan asosiy organizmni qandli diabet xavf solayotganida darak beradi bu hollarda albatta turli tish yuvish vositalaridan foydalanish o'rinli ammo bu chorada yordam bermasa nima bo'ladi albatta birinchi o'rinda ko'proq sabzi moy chechak yalpiz damlamasini chayqib ichishingizi tavsiya beraman shuningdek bir choy qoshiq iste'mol sodasi vodorod perikisi bir stakan suvga aralashtirib ushbu aralashma bilan ertalab va kechqurun tishlarni yuvgach og'iz bo'shlig'iga chayib va ertalab bomodga ham xuddi shunaqa og'izni chayishni tavsiya qilaman va bu oqattiradi millarni baquvvat qiladi va infeksiyani o'ldirib hidlarni yo'qotishga yordam beradi